Assalomu alaykum, hurmatli gulshaydolari. Bugun sizlar bilan yana uchrashib turganimdan g'oyat xursandman. Qish-kuz mavsumi kelgani sababli hozirda xonadonlarimizda, hovlilarimizda ba'zi bir gullar dam olish payti keladi. Asosan yangi gullarni ko'paytirish mavsumi. Hammamiz ham xohlaymiz hovlimizda yana ham gullar yashnab turishini. Qish kelguncha bo'lsa ham birmuncha gullarimiz bo'lib chiroy taratib turishini xohlaymiz. O'shaning uchun hozirgi paytda xrizantema gullarimizni mavsumi boshlandi. Xrizantema gullarini ham parvarishi ham bilishimiz kerak. To'g'ridan-to'g'ri qanday qilib ekishimiz, nimalar berishimiz, shular borasida ham kichkinagina bo'lsa ham maslahat berib bormoqchiman. Mana xrizantema gulini xarid qildik. Xarid qilganimizdan keyin qanaqa oziq qilib berishimiz borasida xrizantema gulini qanday qilib ekishimiz haqida aytib bormoqchiman. Olib kelingan xrizantema gullarimizni ham birmuncha ozgina dorilar bilan ishlov berishimiz kerak, chunki shira kasalliklari ko'p uchraydi. Xrizantema gullarimizda asosan ko'proq qish mavsumi guli bo'lgani uchun parvarishi uncha ham qiyin emas. Yoz oylarida biroz to'g'ri qiyinchilik beradi. Kuz-qish mavsumiga ekilgan gul sovuqga chidamli. Sovuq urmaydi gulimizni. Bemalol qishda ochiq holda qoldirishimiz mumkin. Bozorlarda har xil globus xrizantema, oddiy xrizantemalar juda ham ko'payib ketgan. Olib kelingan gulni xona haroratida saqlamaydi, chunki bu yer guli, hovli guli. Shunga moslashgan. Birdaniga tuvaydi chiroyli bo'lsin deb xonadonlarga olib kirsak, sekin-sekin gullarini to'kib, xunuklashadi. Shuning uchun olib kelingan gulni darhol hovliga, o'zini joyiga ekishni maslahat beraman. Shu o'rinda globus xrizantemalariga ham birmuncha maslahatlar berib boraman. Globus xrizantemani ham globus bo'lib o'sishi uchun vaqtida forma berib, keslab turishimiz kerak. Agarda kesmay shu holida qoldirsak, globus formasini yo'qotadi. Shuning uchun qish-kuz mavsumi tugagandan so'ng, gullar bo'lgandan keyin gullarini kesib, qishga dam olishga qoldiramiz. Bahor kunlari esa o'zidan ko'payadi. Gulni qanday qilib ekish kerakligi haqida kichkina bo'lsa ham maslahatni berib boraman. Shu borada avvalambor olib kelingan gulni bir sidra ko'zdan kechirib chiqamiz. Orasida qurigan baylari, gullar bo'lgan g'unchalari o'shalarni kesib olib tashlaymiz. Hovliga ekilgan gullarimiz yana ham chiroyli bo'lish uchun mana gulimiz tayyor bo'ldi. Endi eksak bo'ladi. Ko'rib turganingizdek yerimiz juda unumdor emas. Birmuncha unumdorlik yaratib berishimiz uchun sholi pochoq bilan biogomizdan foydalanamiz. Mana sholi pochoq bilan biogomiz aralashmasi birozgina yerga sochib olamiz. Buni qilishimizdan maqsad oziqaga boy bo'lish uchun xrizantemamiz ham o'zini yaxshi his qilib, ildizlariga oziqqa borish uchun yeri tayyorlab olamiz. Mana birmuncha soldik, shuni o'zi yetarli. O'g'itni sol bo'ldik, endi esa ozgina suv qo'yamiz. Ko'p ham quyib yubormaymiz, biroz-birozdan yerga shimdirib. Yangi ekilgan ko'chatimiz ildizi tezroq shu tuprog'iga birlashishi uchun ozgina suv qo'yamiz. Mana xrizantema gulimizni ko'chirib ekamiz. Buning uchun birmuncha tuvayni sal yumshatib olamiz. Ildizi bilan birga, tuprog'i bilan birga chiqishi uchun. Mana osongina tuproq qatlami buzilmay ko'chib chiqadi shunda. Mana endi esa gulimizni ekamiz. Ozgina yerga boslab qo'yamiz. Tuprog'iga o'rnashib olish uchun mana shu holda yon atrofidagi tuproqlarini to'ldirib chiqamiz. Ozgina bosib qo'yamiz. Tuprog'ida ortiqcha havo yig'ilib qolmasligi uchun ildizlariga zarar yetkazadi tegida tuprog'ida havo qolib ketsa ham. Quyib bo'ldik. Endi esa biogomiz bilan sholi pochoq aralashmamizni yon atrofiga sochib chiqamiz. Mana gulimizni ekib bo'ldik. Ekib bo'lgandan keyin suvni ham berdik. Tegiga kerakli bo'lgan oziqaga boy tuproq qatlamini ham to'ldirdik.
ortiqcha ozuqaga muhtoj emas. Sug'orish ham keragi yo'q. Chunki kuz-qish mavsumi bo'lgani sababli yog'ingarchiliklar boshlanib, shu yomg'irlar bilan ham suvga to'yinadi. Ozuqalariga kelsak, erta bahorda, uyg'onish davrida, yerlarini yumshatilgan paytda birmuncha ozuqalardan foydalanishimiz mumkin. Gullatadigan gullar uchun degan ozuqalaridan foydalanib boramiz. Gulimiz gullab bo'lgandan keyin xrizantema gulini qish mavsumida xuddi shu holida qoldirilmaydi. Gullarini gulbandi bilan yeridan bir qarich qoldirib kesib tashlaymiz. O'shandagina qish mavsumida yaxshi dam olishga imkon yaratib beramiz. Erta bahorda esa kesilgan joylarimizdan bir nechta bolachalari ko'payib, shu asosida ko'paytiriladi. O'ylaymanki, bugungi sahifamizda sizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Kelasi dasturlarimizda ham sizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa, Telegram sahifamizga yozib qoldirishingiz mumkin. Xayr, sog' salomat bo'ling. Hamisha xonadoningizda gullar ifori taralib tursin. Sizlar bilan Sevara Ishonqulova bo'ldi.